Mana yana Damas so'raganlar uchun, mana do'stlar Damas 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Damas 2. Yil 2009 yong'inlardan ko'rinishlarini ko'rsatib o'tamiz. 3940 bermay tursiz. Bermagan narxingizga chiqib qolsa, berasizmi yana? Gaplashamiz. Gaplashsa bo'laveradi. Variantga yo'q dedingiz. Mana Labo so'raganlarga Damas Labo qilingan variantidan. Yili 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Yong'inlar ko'rinishini ko'rdik, balonlar. Yumshoq balonlar taqilgan, balon holati normalli. Pasport bo'lmaydi degan aytalarimiz. Hozir sex pasport qilish mumkin, lekin bu yerda sex pasportlar hamma narsasi o'z o'rnida hammasi qilib chiqilgan, hech qanday dokumentda kamchiliklari yo'q. Mana bu taraflaridan ko'rinishi. Bu qancha ko'taradi ekan? Yo, yuk ko'tarish o'zi necha tonna ko'taradi? 12 tonnagacha ortiladi. Dokumentalni qancha bo'ladi? Mashina mana yon qismlaridan ko'rib turibmiz mashinani. Orqada mana orqadan ham bitta ko'rsatamiz. Chirigan, joy joylari yo'q, hech qayeri chirib qolmagan, mashina bo'lmagan. Tagida propanmi bu aka? Nechtalik? Mana Labo so'raganlarga Damas Labo qilingan variantidan. Yili 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Yon qismdan ko'rinishini ko'rdik, balonlar. Yumshoq balonlar taqilgan, balon holati normalli. Stenada turibdi, eshik yopishka qismlarini ko'rinishi. Hop, salon ichki qismiga keladigan bo'lsak, polikchamiz bor normalli. Sizlar ko'rib turibmiz. Mana bu taraflarga qarasak, audio tizimalar ko'rinishi yurgani 67 ming yozilgan. Bundan tashqari ko'pchilik aytishadiki, mana tex pasport bo'lmaydi degan akalarimizga. Hozir tex pasport qilishmayotgan, lekin bu yerda tex pasportlar hamma narsasi o'z o'rnida, hammasi qilib chiqilgan, hech qanday dokumentda kamchiliklari yo'q. Salon ichki qismlarni ko'rib turibmiz. Pioner salonkalar o'rnatilgan normalligini, zvuk ovoz tizimalari ham yaxshi. Xo'p, eshik yopilishlari normal holatda. Xo'p, bu yon tarafidan, bu yoqdan yana bir ko'rsatsak, mana ko'rib turibmiz. Labo. Aha, bo'ldi hozir aka. Manaki. Bo'ldi hozir. Aha, bo'ldi gapi. Ochsak buni, orqasini. Yo'q. Orqasini mana ko'rinishini ko'rib turibmiz. Orqa qismi ko'pincha qilib qilingan. Buncha yaqin orada qilinganmi deyman? Chunki kraskani hiddi ham kelib turibdi bundan. Kraskani hidlari yetmagan. Chota yaqinda bo'lgan shekilli. Orqasini ko'rsatsak mana metan 65 talik temir. Yana kerak narsalari mana resor deyman, nimadir narsalar o'rnatib qo'yiladi, mana bular menimcha qo'yilsa kerak boshimcha Labo bo'layotganda. Bu kraskasi qanday aka? Kraska qilingan, ha? Ha, kraska qilmasa baribir bo'lmaydi, kraska qilingan. Yilini aytdik. Qayerni mashinasi bu? Uzunniki. Uzun tumanining avtomashinasi. Narxi qancha aytyapsiz? 55 aytib tursiz. Bugun bermaganingiz bo'ldi? 52 ga bermay turibsiz. Barter variant yo'llari bormi? Faqat naqdga. Telefon raqamingiz 91 kodi bilan 235 89 67 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Og'ir yuk tashuvchi texnikalardan so'ragan akalarimizga Zil Samosval avtomashinasini ko'rsatishda davom etamiz. 91 dedingizmi yilni? 1991-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlarni so'rsa, balonlar normal yangidek turibdi. Salon ichki qismini ko'rsatsak. Mana salonni ko'rinishlari. Yo'q. Mana salon qismlarini ko'rinishi. Bu haydovchi uchun hammasi uchun qulaygina o'rindiqlar hammasi. Bu salonda kamchiligi yo'q deyarli normal holatda turibdi. Aha. Yopib qo'yamiz. Bu propan metan nima narsaga? Metana. Nechtalik bu? 7ta balon bo'ladi. Umumiy hisobda qancha bo'ladi ekan bu? 160 bo'ladi degan. Aha, yaxshi. 2ta mana balonlar, orqa balonlar ham holati normal holatda. Yon qismlardan ko'rinishini ko'rib turibmiz. Bu tarafidan ham bitta ko'rsatamiz. Mana bu taraflaridan ko'rinishi. Bu qancha ko'taradi ekan? Yo, yuk ko'tarish o'zi necha tonna ko'taradi? 12 tonnagacha ortiladi. Dokumentalni qancha bo'ladi? Dokumentalni ham 12 tonnagacha. Dokumentalni 12 tonnagacha dokument qilingan. Narxi qancha bo'lyapti buni? 120 bo'ladi.
120 aytasiz. Qayerda ekan mashina? Oltinsoydagi. Oltinsoydagi. Bugun savdo bo'ldi? 90 bo'libdi. 90 ga bermay turibsiz. Variantga kelishasizmi? Bartergacha mashinaga. Barter bilan qanaqa Gentra, Cobalt nima narsa? Farqi yo'q-a. Xohlagan mashinaga barter biladi. Ha, agar qimmatroq bo'lsa siz pul berasiz, arzonroq bo'lsa sizga beriladi. Shunaqa. Yaxshi, variantga yo'qmi? Variantga yo'q, faqat barterga bor. Telefon raqamlaringiz 99-501-807 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, Damaslar qatorida ko'rsatishdan davom etamiz. Navbatdagi Damasimiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 avto mashinasi. Bir qo'l mashina tozasidan bir qo'l minilgan. Qarab minilgan avto mashinalardan kraskalari yo'q, hech qayerda toza mashina. Buni ko'rsatoringizga keladigan bo'lsa. Balonlarga kelsak, yumshoq balonlar, balon holati normallashtirilganda ideal holatda turibdi. Eshik apshi qismlarini ko'rib turibmiz, poliklarimiz bor. Chexolimiz yo'q, bar o'rnatilmagan audio tizimlarimizda ko'rinishini ko'rib turibmiz. Signallar normal. Xo'p, yurgani 109 000 km tashkil etyapti. Salon ichki qismiga keladigan bo'lsak, mana salon ichki qismida hech qanday qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Orqalarini hozir yana bir ko'rsatib o'tamiz. Yaxshi. Mana salonda ko'rib turibmiz. Pastki qismlardan hech qayerda hech qanday bir yangi joylari yo'q. Normalni qarabgina minilgan avtomashina. Xo'p, yaxshi, orqa qismini yana bir ko'rsatsak. Eshigi mana yon qismlaridan ko'rib turibmiz mashinani. Orqada mana orqadan ham bitta ko'rsatamiz. Chirigan, joy joylari yo'q, hech qayerda chirib qolmagan, mashina bo'lmagan. Tagida propanmi bu aka? Neshtali bu? Propan bilan yuribdi ekan. Xo'p. Kraskasi toza. Qayerda Denovda mashinasi dedingizmi aka? Denovda o'zining mashinasi. Narxini 60 aytib turibsiz. Bermagan narxi 52 ga bermadim dedingizmi? 52 million so'mga berishmagan. Bermagan narxingizga chiqsa berib yuborasizmi narxga? Oshsa beramiz. Shundan oshsa. 52 dan biroz o'tsa berib yuborasiz. Kraskasi yo'q. Shum yo'q hech qayerda. Aha, korobka zadimi samatar avtoza biror joyda kamchiligi yo'q mashin. Variant barter naqdga. Faqat naqdga o'ynaladi, variantga ham barterga ham iloji yo'q. Telefon raqamingiz 97 kodi bilan 534 77 77 73 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana yana Damas so'raganlar uchun, mana do'stlar, Damas 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 52009 yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rsatib o'tamiz. Balon holatiga keladigan bo'lsak, balonlar yumshoqqina balonlar taqilgan, balon holati normal sistemada turibdi. Ichki qismini ko'radigan bo'lsak, eshik apshi qismlarini ko'rinib, yurgani qancha ekan? 315 000 km masofani bosib o'tgan, video registratoru, belgilash narsa o'rnatilmagan. Bar bormi? Bar bor. Mana barlari bor. Audio sistemalar ko'rinsa GVC magnitofonlar qo'yilgan. Xo'p, eshik yopamiz. Shunga yo'q, orqa taraflari manaki ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Yon qismidan ko'rinishini yana bitta ko'rsatamiz. Xo'p, orqada mana taglari bilan ko'rsatib o'tamiz. Metan gaz ballonlar qo'yilgan, temir metan 65 talik. Yon qismlaridan ko'rinishadi. Mana degan narsa yo'q. Mana orqasini ko'rinish, buni ko'tariladimi? Ko'tariladi, orqalari toza, chirib qolmagan. Mana 3-chi qator sidenalarini ko'rinishlarini ham ko'rdik. Orqasini sekingina yopib qo'yaveramiz. Yaxshi, yon taraflarini ko'rsa, kraskasiga keladigan bo'lsak, shofyor tomon eshikda mana shu yerda oldiroq kraska bo'lgan deyapti, qolgan joyi attak toza. Denovda mashinasi dedingizmi? Denov Oxmoyevda. Denov Oxmoyevda mashinasi. Narxini 46 deyapsiz, bermaganingiz 39 bo'ldi. 39-40 bermadi. 39-40 ga bermay tursiz. Bermagan narxingizga chiqib qolsa berasizmi yana? Gaplashamiz. Gaplashsa bo'laveradi. Variantga yo'q dedingiz. Barterchi bir mashinaga. Nexia 2 bo'lsa barter. Ha, Nexia 2 bo'lsa barter bor, qolganiga yo'q. Ha, Cobalt bo'lsa bor, lekin. Bor. Ha, ustiga berasiz-da endi. Kelishamiz, o'rniga narxini bilamiz. Kelishsa bo'laveradi. Yaxshi, telefon raqamingiz 99 kodi bilan 337 86 85 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin akalar.
Ana damasi yana görünüşü.